Mamlakatimiz miqyosida qoradori 2023 keng ko'lamli profilaktik va tezkor tadbirlari olib borilmoqda. Joriy yilning 21-may kuni soat 22:00 larda Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan Darband yo'l patrul xizmati maskanida Mercedes-Benz avtomashinasi to'xtatib tekshirildi. Ushbu avtomashinadagi yo'lovchiga tegishli sport sumkasida 3 dona oq rangli selofan paketga o'ralgan o'tkir hidli giyohvandlik vositasiga o'xshash modda borligi aniqlanib, xolislar ishtirokida hujjatlashtirib olindi. Yo'lovchi yelim qadoqqa o'ralgan modda Denov tumani Sina qishlog'ida o'ziga notanish bo'lgan shaxsdan olganligini ma'lum qilgan. Ushbu olingan o'tkir hidli modda o'lchab ko'rilganda 4 kg 75 gram gashish giyohvandlik vositasi ekanligi aniqlandi. Ajal og'usining mamlakatimizga tarqalishiga yo'l qo'ymagan, ko'plab insonlarni bu balodan asrab qolgan xodimlar esa munosib taqdirlandilar. O'z xizmat vazifasiga mas'uliyat bilan yondashgan chinakam vatanparvar o'g'lonlar, yo'l patrul xizmati inspektori Saftor Javohir Mirzayev hamda kinologiya bo'linmasi xodimi Saftor Xurshid Jumayevlar ichki ishlar vazirining birinchi o'rinbosari tomonidan tashakkurnoma hamda 10 milliondan 20 million so'm miqdorda pul mukofoti bilan taqdirlandi.